Assalomu alaykum. 275 ot kuchiga ega 6 silindrlik Trailblazer avtomobilini sizlar bilan obzor qilamiz. Qani, boshlaymiz. Ko'rinishini ko'ramiz. Xo'p, faralarga keladigan bo'lsak, fara 3 qismga bo'lingan: bilijni, danli va pavorochik. Mana oldisi mana ko'rinishi nikr qilingan. Mana bu oralar ochiq, mana radiatorga yo'l ochiq. Mana nomer o'rni pastda joylashgan. Tumankalari mana pastda. Chust yutillari bor pastda o'zi zavodsku. Bu yo'l tanlamas deb ataladi. Anorog'i yo'l tanlamas avtomobillar sinfiga kiradi bu mashina. Balon 18lik ekan baloni. Diskga qo'yilgan. Bundan ham kattaroq balon qo'ysa bemalol joy bemalol ekan. Yon boshdan ko'rinishi mana tepa. Tepa qismida shoh qo'yilgan zavodsko. Xo'p, mana bu yerimda kirgan, oson qilingan. Pastki tarafi eshik ochilishlari nikel. Mana tortib ochiladi. Va yana bir narsasi bor, qarang, kuzating. Eshikni ochaman. Şimdi oyna bana açıladı az yine hava kırış için. Şimdi eşik de yapıladı. Yem yapıladı. Korkman arkaları görünüşü. Bir aylantırı kursatırken içini göremez. Benzin bak. Bana bu arkadan görünüşü. Bana arka stop. Krustal kılıngan. Orqada ham chustitlari bor. Mana bunaqa ham bor albatta bo'lishi shart bunaqa mashinalarga. Bu yerdan ochilmar ekan oyna, faqat pastdan ochiladi. Mana bu yerdan knopkani bosasiz, shuni ochiladi. Mana gulishtir. Mana pastlaridan ko'rinishi bu avtomat korobkasi. Endi ichini ochib ko'ramiz. Orqani mana ochdik. Hop, avtomobil 7 o'rindiqlik, 7 kishi bemalol ketadi. Oilaviy yurishga juda ham qulay. Orqada yana 2 kishi ketadi. O'rtada 3 kishi, yana boshida 2ta. Buni bemalol tushib qo'ysa bo'ladi. Mana unda qanaqasi bor ekan. Tortasiz va yaxshi. Mana bu yerga ham qulayliklari bor. Mana stakanchiklar qo'ysa bo'ladi. Mana bu tarafda ham. Buni ko'tarib qo'yamiz. Bizga shart emas, hozir tushirish.
mana bu narsasi bor. Anaqa ko'tarib qo'ysangiz, masalan, bu tushadi. Unda ko'tariladi, masalan, nimadir qo'ysangiz, mana shuni yopib qo'ysa bo'ladi. Mana shunaqacha yopib qo'ysa bo'ladi. Yaqin chiqib ketmaydi narsalaringiz. Buni yopamiz orqani. Va mana orqa kamerasi bor. Bemalol zadniga haydayotgan paytingiz orqa kamera ishlaydi. Tashqi ko'rinishi mana shunaqa, ja murakkab emas. Shunchaki jip yo'l tanlamas. Endi kiramiz salonga. Eshiklarda ichki ko'rinishi mana yaltiroq qilingan, mana Chevrolet emblema qo'yilgan, Chevrolet nomi. Mana bu eshik ochiladigan joyi qismi. Mana bu yerlari koja ekan. Ushlagich. Mana oynani tushirib ko'taradigan joyi. Va mana bu tugmani bosib qo'yasiz. O'sha oynani ko'tarib tushirib bo'lmaydi, orqadagilar ham ish qila olmaydi. Keyin mana bu center zamok. Mana yopildi, ochiladi. Va mana bu bakovoylar telegrafchiga mana chap taraf va o'ng taraf qo'yib, maqla o'rtaga qilsangiz ishlamaydi, turaveradi. Keyin mana bu yerda narsa qo'yish uchun qilingan polni shunga bu mashina kalonkani o'rni. Va mana bu yerda ishlagichi bor, ishlab chiqiladi. Sidenalari koja qilingan. Va mana bu yerda legrovchigi bor, sidenani bemalol o'zingiz mana qarang. Mana bu bilan mana shu orqali legrovka qilasiz va mana. Juda qulay, osongina bu avtomat korobka avtomobil. Mana pastki tarafdan benzin bakda ochadi. Bunisi bilan oldi kapotda ochiladi. Mana faralarda boshqariladi mana shu yerdan. Xo'p. Nimani ko'ramiz yana? Bu yerda bar. Ichkarida bemalol USB bor. USB kabel qilib telefoningizni zaryadga qo'yib qo'yishingiz mumkin. Qo'l tormozi va avtomat korobka richak. Mana bunga oyoqni qo'yib chiqamiz. Qani, bismillah. Endi salonda to'liq ko'ramiz. Salon ko'rinishi mana bu yerlari qora qilingan. Mana bu yerda mana chustitel bor. Bu taraflari koja qilingan ekan. Bu yerda climate control mavjud, audio sistema bor. Mana bu monitor. Bu yerda karta ham joylashgan, zadniga yurganingizda orqani ko'rsatadi va audio sistema ham mana shundan boshqariladi. Mana radio ishlab ketdi, o'chirib qo'yamiz. Mana bu yerda avtomat korobkasi. Oz parkovkaga turibdi. R zadni orqaga, D oldiga yuradi. Keyin tog' zonalarga ham mo'ljallab qilinaveradi. Keyin yana bir narsa bor bu yerda. Bu toqqa yurishga mo'ljallangan yo'l tanlamas bekorga nom qo'yilmagan bularga. Xo'p, mana bu rejimlari bor ekan, juda zo'r. Shaharga mana ikkitalik, ikkita balon oldi tortadi. Mana shu rejimni qo'yib qo'ysangiz, masalan, 2 ga qo'yib qo'yasiz. 2 ta oldi balon tortadi. Shaharni ichiga 11-12 litr benzin yer ekan. Xo'p, shahardan tashqariga 10 litr, uzog'i 11 litr danligi benzin sarflar ekan. 91 benzin quyish tavsiya etilgan.
bu maşinalarga A91 qo'yish. Keyin mana bu rejimga o'tkizsangiz, rasxod ko'payadi avtomatikki. Toqqa chiqqan payt tog' yo'llarida 4 ta balon harakatlanadi. Va mana bu bunday rejimga qo'ysangiz, orqaga 4 ta balon harakatlanadi alohida. Asosan shaharga mana bu rejimda turadi, rasxodi ham kamroq. Keyin mana bu yerda mana stakanchi qo'yiladigan joy. Mana bu tayyor stakanchikmi, nima edi bu? Men shunaqa narsasi. Ochib ko'ramiz, ichida nima bor mana. Ha, bu kul to'kishga. Keyin mana bu yerda sigaret yoqadigan nimasi bor. Keyin climate control mavjud. Keyin loyilarga rejimlar bor. Loy yo'lga qanday yuradi, toshloq yo'lga qanaqa yuradi. Bu avarenka yoqiladi bunda. Mana o'chiramiz va keyin podyomga chiqish uchun yoki pastlikka tushish uchun rejimlari bor. Keyin bu yerda avtopilot, aniqrog'i avto drive rejimi bor. Bu mashinada mana rulda bor. Ular mana misol 80 ga ketayotgan bo'lsangiz, shuni bosib qo'yasiz, 80 ga bir xil tezlikda ketaveradi yoki 50 da, 70 da bo'lishi mumkin. Mana buni bossangiz, o'sha rejimni bekor qiladi. Yoki gazni bossangiz ham, yoki to'rimizni bossangiz ham o'sha rejim bekor bo'ladi. Ketaveradi. Xo'p, bu yerda telefon rejimlar bor, audio sistemani boshqaradigan knopkalar mana shu yerda rulda joylashgan. Keyin mana tablo, taxometr va spidometr, mana bunisi spidometr 200 ga tortiladi deb yozilgan. Xo'p, tepada suv va benzin ko'rsatkichlari turibdi. Mana bu o'rtada tablo bor, boshqa ko'rsatkichlar ko'rsatiladi u yerda. Hozir kalit yoqqan payt yonadi bu taraf. Keyin bu oddiy, mana bu joylari oddiy. Salonda yoritadigan sistema. Achki qo'yiladi mana bu yerga. Mana bu tarafdan ham yoritsa bo'ladi salonda. Orqa ko'rinishlari polni oq koja qilingan. Oqmi, maloshni deyiladi. Maloshni desa bo'ladi aniqrog'i. Bardachok. Mana ko'rinishi. Mashina asosan shu tog' yo'llariga moslashgan baland mashina ekan. Narxi ham 370 million so'm. Naqd pul to'laysiz, shuni olib ketasiz, bunga kutilmaydi. Qolganlari oddiy mashinalarda funksiyalari, hech qanaqa yangilik yo'q qolganlari. Asosan tog' zonalariga juda qulay mashina. Xo'p, endi tushamizda sekin orqalarini ham ko'ramiz. Mana hozir oynani eshikni yopgan payt mana bu oyna ham yopiladi. Keyin mana bu bakovoy nikel qilingan. Mana bu yerda pavorchik bor va orqasi. Xo'p. Senter zamokdan yopilgan ekan-da voy. Xo'p, mana bu eshikni ko'rinishi ichki tarafi, mana sidenalar. Bu yerga 3 kishi ketadi bemalol. Xohlasa u tarafdan mana bu tushiriladi. Tushiriladi, shuni orqaga o'tib ketsa bo'ladi. Mana bu yerda ana bar bor. Agar 2 kishi o'tirgan taqdirda tushiriladi. Hozir salafan qilingan, yirtilishi mumkin salafan, tegishmaymiz. Mana bu yerda nima bor ekan? Mana bu ham xuddi sigaretni yondiradigan. Bu orqa sidenalar ko'rinishi. Mana shunaqa ko'rinishga ega avtomobil. Endi buni texnik
yo'riqnomalarini ko'rib chiqamiz. Mana. Va bu avtomat korobkasi, hozir ko'rayotganimiz 6 ta skorostlik ekan, o'sha avtomat korobka ham. Maksimal massa 2 tonnayu 705 kg bo'lar ekan. Buni massasi maksimal massa ko'tarar ekan. Xo'p, dinamikasi maksimal skorostni 180 ga tortar ekan. 200 yozilgani bilan 180 ga tortilar ekan. Xo'p, razgon olganda 0 dan 100 km tezlikka chiqquncha 9.1 soniyada chiqar ekan. O'sha 91 benzin qo'yilganda 9 soniyada anorog'i 100 ga chiqar ekan. Bu yaxshi, buni massasiga, buni nima deydi? Buni o'zini og'irligi ham bor, shunga qaraganda yaxshi. Motori 3-6 motor. Xo'p, shaharda 12 litr benzin yedi. Danlida 9 litrdan 10-11 litrgacha benzin sarflaydi. Xo'p, I91 benzinga moslashgan bu. Benzin baki 80 litrni tashkil qilar ekan. Narxi 270 million so'm skidkadagi narxi hozir. Olasiz va astagina haydab chiqib ketasiz. 45 daqiqada rasmiylashtirib berishar ekan. Mana shu Trail Blazer degan avtomobil mana shu ekan. Mana tepadan ham ko'ramiz. Hop. Yana qaysi avtomobillarni obzor qilishni ko'rishni xohlaysiz? Yo, kommentariyaga yozib qoldiring. Qo'limdan kelguncha harakat qilaman.